Hüküm hürmetli Facebook dediler, ülkeler ve YouTube dediler. Hemiz köpten köp selamlar etken halde min Elmer'den Kuddusi. Bir vasit efirin boşta var ama. Geçeden bir hakikaten hem yine hayatımda cüda rosa tığız, asab terenlik buldu. Doğru şimdi kendimize şüphe geçe korku yok idi. Şimdi belki bu biz hata günahlarımız Allah yokma kendim mi? Keçe koruk payda bulubdu. Eşigimiz oldu da, onun resmini çürüp yubardım, körsettim emmeler izgen. O şanes oruç cencer buldu, ondan ki naçanlik milisiyle telefon kıldı, zaman naçanlik milisiyle telefon kıldı. Özüm ise kuturgenim, ben asabileşkenim, kolum genim, benzin baklaşkenim, kötülerim, mukak değil, molotuf diye ihtiyarlı olmuş diye matmakçı buldum. Kere bu ise o şana ugalonik milisiyle gittim ki davay dedim, bir hakikat dedim, koşun yubar dedim. Korunyan kisi avtomat plan dedim. Kege onun kendi dedim. Koşun yubar. Korunyan kisi ya ki bunu sen ne akıl deyip helap koydum. Açık netkenimde. Son iş kılıp ayetişti ki 3-4 gün turadı dedi. Destap alıp taşırsın 3-4 gün turadı değişti. Şimdi köremiz kança gün turuşunu. Lekin kodeks boyunca, cinayet prosesual kodeks boyunca ihtiyat çağrısı belgelengenden keyin var. Mesela Nur Muhammed yani ihtiyat çağrısı belgelengenden keyin kanun boyunca 3 ay geçe uykamaya ihtiyat çağrısı uykamağı bulan ve kimse kamağı koyadı. 3 aydan keyin yok ki mesela yine 5 ay geç uzun kere bulsa onda da Respublika, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori yoki bo'lmasa viloyat prokurori ruxsat kerak bo'ladi. Toygacha cho'zish kerak bo'ladigan bo'lsa, unda gen prokurorning ruxsati kerak bo'ladi. Endi qonunni bilib qo'ygan zarar qimda o'sha jinoyat protsessual kodeks 221, 222, 223 va 241 moddalarni qarasangizlar topasizlar hammangiz. Men ularga ogohlantirdimki, agar o'sha 29 sentyabrdan keyin militsiya turgan bo'lsa, o'sha yer xafa bo'lmaysizlar. U yo'q dedi pichoqqa borib tegadim. O ochig'i olishamiz dedim. Qo'shin olib kelasan olishamiz dedim. O'zi men olishga tayyor bo'lib o'tiraman har tomonlama. Endi uni bu daraja jazavaga tushishining sababi menimcha mana sud ishlarida sud hujjatlari dokumentlarida rasvogarchiliklarning borligi to'g'risi men bosh qo'l qo'ymaganman bu yoqqa shikoyatdan yozib berganman. Abstimiz tayin talab qilganman. Chiqirib shikoyatlar bor, birortasiga javob yo'q. Endi nima deysiz, qonun ishlamagandan keyin mana shunaqa holat bo'ladi. Shu bilan urush janjal bo'lmadi ochiqdan aytgan. Kecha o'zi bo'lish kerak edi, bo'lmadi. Bugun ham kelib ketishdi. Shu sudni tezimiz nima qilamiz deb. Lekin aytishdiki, aybingni tan olsang, yengi men aybimni tan olmayman. Chunki men aybimni tan olmaganman. Chunki men jinoyat qilganim yo'q. Xat bilan yozishaman, Amerika bilan yozishaman yo Fransiya bilan yozishaman, Gitler bilan yozishamanmi? Sababi bu mening qonuniy huquqim. Ochib yozib, u shaxsni fuqaroning konstitutsion huquqlarini poymol qilishga hech kim haqqi yo'q. Umuman olganda bizda konstitutsiya degan narsa bu podval nima deydi? Chang bo'lib bosib yotibdi. Chunki imon bo'lmaganda o'zlari tuzgan qonunga o'zlari amal qiladi. Yo'q, amal qilmaydi. Hattoki konstitutsiya konstitutsion sud raisini o'zi noqonuniy o'tirgan 75 yoshli chol o'zi qoida bo'yicha 70 yoshga oshmasligi kerak, lekin o'shani qo'yib qo'ydi. O'zi masalasi ko'tarildi, bir ozodlikka agar bilsalaringiz. O'shaning uchun endi ko'ramiz sud qanaqa bo'ladi, qanday bo'ladi. Zararimizga bo'lsa, eng avval inshaalloh qamalishgacha bormaymiz. Inshaalloh Allohdan katta so'zlamaymiz va inshaalloh deb aytamiz ochiq aytganimizda. Bu dastlabki so'zimizning kirish debochasi edi. Xo'p, bizning bu yerda nimaga provokatsiya boshlandi deb qolsam, oq mergan bilan yurgan mishok bezmatki degan nom bilan tanilgan Mo'tabar Tojiboyeva degan qanjiq opamiz olma terib yurdim, o'sha qanjiq opamiz 18 forum yozibdi. Ertalab podelitsiya qildim Facebookda, o'sha 18 forum yozibdiki, Almardan Quddusi meni ugrajat qildi deb. Endi to'g'ri asabdan gapirdi ham, asabiylashgani u ataylabdan nimaga yozdirib olish uchun, chunki u mana screenshot qilib olish uchun ekan, sababi mani hamma tanitish uchun. Aytaqliki u duxiga o'tirgan bu chichqoq, u qanjiq fohisha просто hammaga tashlanib kelar ham, menga chiqishsan shunaqa deb yozding, shunaqa deb aytding. Mana buni hayotiga hech kim
tahdid qilgan yo'q, faqat u DXXni zakazini bajaryapti. Aniq dokazatelstvolar bor, nimalar bor, sababi hammaga tashlangan dedi. O'shani ko'rsatgandan keyin u 18 forumdagilar umuman unga damini berishgan, ochiq aytganda. Bor ko'tarib qorangi o'chirdigan damini berib yuborishgan. Azerbaycan aytdiki, menga shu ugrajal dedi, predupredjal dedi. O'shaning uchun bular hozir o'shanga har tomonlama fitna qilmoqchi, chunki qonunan g'irt jinoyat qilgan. Ochiq jinoyat kattasini qilib qo'ydi, chunki ish o'zi 5 oy bo'ldi tergovga tutilgan, sud hali aniq emas, ish bo'yicha o'xshagan narsalar bo'lib yotibdi. Xo'p. Endi bu yilgi temamiz, bugungi temamiz o'sha Koreyaga ergashgan qizlar masalasida. Просто men o'shanga fikrim bildirib o'tirmoqchiman. Buni hammamiz juda yaxshi bilamiz, hammamiz yaxshi bilib turibmiz. Ya'ni musulma ayol yoki musulmon ayol g'ayri dinga chiqishi mumkin emas. U faqat musulmon erkakka chiqadi. Ozod mushrikdan ko'ra, qul mu'min yaxshi yoki bo'lsa ozod mushrikadan ko'ra cho'ri mu'mina yaxshi degan hadisni, yo'q, oy kechirasizlar, astag'fir, oyatni hammangiz yaxshi bilasizlar. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha Koreyaga erga chiqayotganlarga, Xitoyga erga chiqayotganlarga aytmoqchi bo'lganim. Agar iymon kerak bo'lsa, musulmon erkakka turmush ketasizlar. Iymon va jannat kerak bo'lsa. Masalan, o'sha Zamira degan toshkentlik qiz yozibdi, shu mana sepim yo'q, sep to'lashga pulimiz yo'q. O'shanch eris qolib ketyapman, ahvolim og'ir, nima qilishim kerak? O'shanchi koreyski erga tegdim, deyapti. Mana aytmoqchi bo'lganim, koreyski erga tegasizmi? Xitoyga erga tegasizmi? Uni musulmon qilib olmadingizmi? Tamom, foydasi yo'q, siz zin qilgansiz. Alloh taol ertaga bahona qo'yib beradi. Zina qilding, kofirga erga tegding, deydi. Ochig'ini aytadi, birovga ikkinchi xotin bo'lishing mumkin edi. Berardim, deydi. Jab musulmon bo'lar, chunki Toshkentda telefon kelib qoldi. Aytmoqchi bo'lganim shundan iboratki, ya'ni hurmatli qizlar, to'g'ri, masalan bizda jaholat bo'lgandan keyin bizda islom dini yo'q. Islom dini zaif. Ko'pchilik masalan endi dinni o'rganyapti. Masalan viloyatlarda vaqti din zaif, vaqti din faqat shu vodiy taraflarda oldin yaxshi bo'lib ketgan, Toshkent taraflarida yaxshi bo'lib ketgan, lekin chekka viloyatlarda hech qachon din yaxshi bo'lgan emas. Ko'p yerlarda odatlar amal qilinadi. Masalan, bizning Qoraqalpog'iston va Xorazm taraflarida qizning qalampul otni kallasi qimmat, masalan aytmoqchi bo'lganimdek. Xo'p, Toshkent vodiy taraflarida qiz taraf katta-katta qilib otni kallasi deb berish kerak bo'ladi. Lekin bilmayman, yoh-yohida o'sha namozxon tuzukgina namozxon taqvoli yigitlarimiz ham o'sha o'zini mahallasidan Toshkentdagi vodiydan qolganda sep talab qilib olishlariga o'zim tushunmayman sababi. Chunki bu narsa umuman odatga zid, ochig'ini aytganda. O'rtada mahr bo'lish kerak, sep bo'lgan bo'lmagan emas. Oysha roziyallohu anha hazratlariga Fatima roziyallohu anha hazratlariga qilib bergan Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ya'ni sep bitta mana tegirmon, bitta tog'ora, bitta ko'rpacha, ya'ni o'shanga o'xshagan narsalarni bergan, aniq hadisini bilmayman. Lekin bu daraja zulm bo'ladigan darajada emas. Ya'ni zulm bo'ladigan darajada emas. Chunki Alloh taolo aytgan, men zulmni harom qildim degan. Ya'ni biz ertaga qiyomatda zulm qilganimiz uchun hisob-kitobimizni beramiz. Chunki aytilganki, ertaga kim qiyomatda qattiq hisob kitobsiz halokat ko'radi degan. Shuning uchun bitta zulmdan chekinaylik, masalan uylanamizmi yoki qizimizni beramizmi yoki nima qilamizmi, tinchgina masalan o'sha yengilroq qilib yo bo'lmasa septdan voz kechib o'shanaqa qilib nima qilsa hech narsa qilmaydi. Ba'zilar 8ta uyni, 8ta xonani beradi, ba'zilar bitta hovlini. U insofga yotmaydi axir, u to'g'ri emas u, chunki u qayerda chiqqan narsa, ya'ni jaholatdagi narsa, qayerda aytilgan bu narsa? To'g'ri, mahrni o'rtacha kelishgan holda, masalan, ya'ni yengilrog'i qaysi nikohni barakalini mahrni yengilrog'i deyilgan, to'g'ri, lekin baribir ham bizning o'rtamizda mana shunaqa sep va qalin puli yo'q, yuqori bo'lgan uchun zino keng tarqalib ketibdi. Alloh taolo nikohni yengil qilib bergan,
Ya'ni nikoh qilish uchun oddiygina aytganda bitta temir uzuk bilan yoxud bitta Qur'on suni, Qur'onni to'liq bir necha surasini bilgani bilan nikohlanib ketavergan sahobalar. Yoki bo'lmasa 20 gram yoki bo'lmasa 30 gram oltin bilan puli bo'lsa, puli bo'lmasa o'rtasida kelishib, keyin ishlab berishga kelishib kelgan o'sha paytda sahobalar davri. Bizlar buni qilsak, bizlarda g'it dabdal. Bizlarda esa g'it dabdal, chunki ya'ni qalam puli, mahr puli masalasida yoki bo'lmasa sep masalasida bir-birimizga zulm qilishda hammamizdan o'tamiz. Natijada o'sha iymonni bilmagan, taqvoni bilmagan o'sha to'g'ri aytyapsa, hijoblar yo'q, bu deyapsa, agar hijobsiz bo'lsa ham o'sha qizlar muslimamiz deydi, musulmonmiz deydi. Ularning ham chiqib ketishi mana o'sha Koreyaga, Xitoyga bu sharmdalik hisoblanadi. Chunki bunga o'zimiz ham aytamiz. Chunki qo'shnimiz aytmagan to'xta, Koreyaga chiqish mumkin emas. Agar yerga chiqib ketsa borib turib, chunki biza da'vat qilmaymiz. To'g'ri, hamma yoqda internet qolgan, hamma yoqda masalan diniy ma'ruzalar, domlalarning ma'ruzalari bor, kitoblar bor, masalan xil-xil o'zbekchaga tarjima qilingan hamma narsa bor. Lekin og'izga bor bir og'iz da'vat qilganimiz deydi. Bu bizdan soqitilgan bo'lar o'sha Koreyalar masalasini yoki boshqalar masalasida ochib aytganimizda. Bu g'ir shariatga, islomga yot narsa. To'g'risi men shariat u daraja bilimdan ham o'zim aqlli deb bilmayman, lekin bu narsada o'zimiz bilgan amal qilgan holda yuradi. Chunki bir-birimiz o'tamizda da'vatni oshkor qilmaganmiz. Oshkora internet orqali o'qib da'vat qilgan bor. Oshkora bir-birimiz oldimizga kelib da'vat qilganimiz boshqa. Bu asosiy masala. Endi koronavirus az-yana tuzalayapman to'g'risi. Ancha o'tib ketdi, juda og'ir edi bu koronavirusdan balo. To'g'ri, salkam o'limni hidi kelib qoldi bu nimamizga. Nafasimizga to'g'ri qattiq qo'rqib qoldik o'zimiz ham. Xo'p, boya endi bu Facebook shunaqa narsaki, odamlar bitta gap chiqsa g'ibat qilib ketaverib, bitta gap chiqsa unariga gap modadan qolib, bunisiga o'tib ketib, bunisi qolib, unisini o'tib ketib, unisi qolib, bunisiga o'tib ketaverib, bu narsa. Bobomurod Hamdamov masalasida aytadigan bo'lsak, Bobomurod Hamdamov artist odam. U bolasini tarbiyasi nimasi bo'yicha shug'ullanmagan va o'sha harom bo'lgan qo'shiqni aytib, o'zini ekkan mevasini o'tgan hosilini o'zi yig'ib olibdi. Pishirgan mevasini o'zi pishirib olib yeyapti. Chunki oldin bo'lgan edi shu bir-bir bilan sudlashgani, meros talashgani. Bu uchrab turadi. Bu bunaqa narsalar, bu qo'shiqchilar, o'yinchilar orasida juda ko'p uchraydi. Ularda uncha mehrobat yo'q. Masalan, Nifor Usmonova bilan Yulduz Usmonova bir-biri bilan kelisha olmagan yoki boshqasi balo battar. Bular ham yaqqol misol bo'la oladi, ochiq aytganimizda. Uzr. Internet shu taraflarda yaxshi endi. Nima deysiz? Qushlar sayrashi. Asosiy masalalar shu. Xo'p, endi dalshi sud nima bo'ladi? Allohga ayon. Nima qilamiz? Allohga ayon. Uni peshonamizdagi ko'ramiz. Qo'limizdan kelgan taqvo qilamiz, qo'limizdan kelgan dushmanga uchrashmaslikka harakat qilamiz. Dushman uchrashdikmi, hech kimni ayab o'tirmaymiz, chunki bunga yarasha o'z qo'rqdan charchadik, ochiqni aytgan. Qo'rqishdan charchadik, qochishdan charchadik. Endi biz bormoqchimiz ular ustiga. Bu yana shu. Endi men boraman ular. Ular meni oldim, meni boshqacha kelmaydi. Xo'p, endi yana bir masala vijdon erkinligi haqqali qonun qabul qilingan haqida. Buni hammangizni, hammam shu Facebook bloggerlarni ko'pisini tabriklayman. Bunda Abduvohid Yoqubovni ham hissasi katta bo'ldi, boshqalarni ham hissasi katta bo'ldi, To'lqin akani ham hissasi katta bo'ldi. Lekin bunda Abror Muxtor Alini yoki bo'lmasam Rahmatulloh domlani hech qanaqangi hissasi yo'q. Yoki Abdulaziz Mansurni ham u bilan faxrlanishga hissasi yo'q. Chunki ularga qarshi bo'ldi. Ular unisa bilan faxrlanishga yoki bo'lmasa xursand bo'lishga haqlari yo'q ularda. To'g'ri, mutaversin, lekin odamni haqiqatni biladi. Lekin bu ish hissasi qutganlarga hammasi Alloh ajrini ziyoda qilib bersin. To'g'ri, bu tasodifan bo'lmadi, ketma-ket yoz internetlarda aytishlar va ketma-ket murojaatlar orqali bo'ldi va inshaalloh bundan buyog'iga yana harakat qilamiz. Eng avvalo o'sha sudimdan qutulib olay, qolgan hammasini, kurashni qolgan hammasini inshaalloh ko'raveramiz. Nima bo'lish, nima qo'yish. Asosiy masalalar hal bo'ldi bundan keyin. Hijob masalasi hal bo'ldi, xudoga shukr. Yana
Mana dini ta'lim masalasi hal bo'ldi. Asta-sekin bir-biringiz qarindoshingiz uyingizda ta'lim bera olishlaringiz mumkin. Xo'p.